Hozirgi paytda birovning haqqini yeb yurgan erkaklar bor-ku. Alloh roziligidan umid qilsa bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz? Allohning roziligidan noumid bo'lmaslik kerak. Roziligidan noumid bo'lmang deb, Allohdan ya'ni rahmatidan noumid bo'lmang deb, lekin haq masalasi berish kerak. Bizga ham misol oldi berdilarimiz bor. Biz ola olmayotgan odamlar bor. Bizi qarzimiz bor odamlar bor, lekin bizda bermaslik niyati yo'q. Biz endi hammasini endi reja bilan hammasini kelishib yuramiz. Bermaslik niyatimiz yo'q. Biz o'zimizda ham qarzlar bor. Beradigan joylarimiz bor va bizga ham beradi, lekin bizga beradiganlarning ko'pini to'g'ri topa olmayapmiz ham. Yedirib oladigan bo'lsa, ko'chitilayotganda bo'ldi, oladilar degan bo'lsa, u kishi qiyomatda juda ham qiyin holda qoladi. Agar bu dunyoda bermasa. Qiyomatga qoldirayotgan odamlar bor-ku, qiyomatda olaman. Maksimal harakat qilish kerak bu dunyoda olishlikka. Chunki qiyomatda qoldirilsa, o'sha qaysi joyga kirmaguningizcha joy hisob kitob qilasiz. Ikkita joyimiz bo'lsa biz kiradigan, o'shani biriga kiradigan bo'lsangiz ham, to uni hisob kitobini qilmaguningizcha kirmaysiz. Odamlar bilan. Bandani o'rtasidagi hisob kitob Alloh aralashmaydi. Shuning uchun u joyda ertaga hal qilamiz, telefon qilamiz emas, yo gunoh yo savob bilan oldi berdi qilasiz. Allohdan qo'rqishlik kerak. Chunki Alloh taolo hamma yoqda ko'rib turadi. Bu odam nima maqsadda qilyapti? Bu odam nima uchun bu ish qilyapti? Lekin ikki xil toifasi bor-da, uni ham qaytarish, to'g'rimi? Misol berayotganlar, endi imkoniyati qilolmayotganlar bor. Lekin berish niyatida bor. Doim telefon qilsangiz oladi, doim bor. Lekin shunday oladi, sizdan yovib qoladi. Lekin o'sha odamlar qanaqa holatda kelganini eslasan oldiga. Qarz so'rab qanaqa holatda kelganini eslasan. O'sha bo'ynini egib, iltimos deb yalinib, ya'ni o'zi biladi qanaqa holatga kelib pul so'raganini-da. O'shalar eslasin yaxshilab. Ketaverib bo'yni ko'tarib yurishdan oldin birinchi eslasin.